Tabriklaymiz. Malibu 2 muborak bo'lsin sizga, akajonim. Rahmat. Samarqand viloyat, Payariq tumani. Samarqand, Payariq, mashalloh. Yettilar aytadiyu, yigit oti bilan o'ynasang ham omadi bilan o'ynashmang. Ha, ana. Odamlar tashlagan puliga rozi bo'lsa, Ya. biz ham chiqmagan payti rozi bo'lganmiz. Omad tilab qo'yganmiz, faqat havas qilganmiz, hasad qilmaganmiz. Mana bugun Alloh nasib qilgan ekan, chiqdi mana. Roziman. Chunki bugun ikkita biletim ham omadli ekan. 52 95 ga 3000 rubl chiqdi. 52 44 ga Malibu 2 chiqdi. Ay, mashalloh. Va подписчик larimizga ham sizdan yuqsin, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Mana men Sherchesni kanalidan birinchi turida ikkita bilet olib, Malibu 2 mashinasini yutib oldim. Mana bugun navbatim kelgan ekan, olib kelib topshirishdi. Sherzod Chesni adminga, qolgan adminlarga rahmat. Hamma o'ynasin, yutsin. Hammaga omad. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hammaga. Dadam Sherchesni kanalidan o'yin o'ynab, Malibu 2 avtomobilini yutib oldi. Hamma o'ynashini taklif qilaman. Rostgo'y o'yin ekan, mana navbatimiz kelib, mashina yutib oldik. Juda xursand bo'ldik. Hamma o'ynasin. Haqiqiy rostgo'y o'yin ekan. Adminlarga hammaga rahmat. Öktemcan maaşım qilib bo'lsin. Rahmat. To'ylarga men, yashil kunlarga men doimo mana shu qishloqqa xizmat qiladigan paychaq deb yugurib tagida shamol esib tursin. To'ylarga xizmat qilsin. Boshim muborak bo'lsin. Rahmat, молодец. Hamma o'ynasin. Sherzod Chesni zo'r! Zo'r! Zo'r!